Well, I'm not the one to say it because the political organ of the OIC. Bu masalada Islom hamkorlik tashkilotining Jiddadagi bosh kotib idorasi vakolatli. Agar siz uning faoliyatini yaqindan kuzatsangiz, ushbu mavzuda xabarlari, press-relizlarini ko'rgan bo'lishingiz kerak. Biz o'z tarafimizdan Xitoy va u yerdagi jamoalarning madaniy markazlari, akademiyalar bilan yaqin aloqalar o'rnatganmiz. O'tmishda biz Xitoy va Islom dunyosi mavzusida 3 ta yirik anjuman hozirlagan edik. Men musulmon davlatlar sukut saqlamoqda deb aytmagan bo'lar edim. Bu mening shaxsiy fikrim. Har bir davlatning o'z munosabati, o'zining masalaga yondashuvi bor. Ular bu borada ikkinchi tomondagi hamkasblar bilan muloqot qilishyapti. Bu haqda gaplashmoqdalar. Aynan Uyg'urlar masalasida Xitoy bilan muloqot qilyapsizlarmi? Men Turkiya nomidan gapirish uchun vakolatli emasman. Lekin xabaringiz bor, yaqinda Turkiya prezidenti u yerda bo'ldi. Matbuotda chiqqan xabarlardan bilamizki, Turkiya tomoni u yerda Xitoy tarafi bilan birgalikda bir guruh tashkil qilib, mintaqaga borish hamda u yerdagi vaziyatni o'rganishga kelishdilar. Hech kim sukut saqlayotgani yo'q. Biroq biz ehtiyot bo'lishimiz, vaziyatni bo'rttirmasligimiz zarur. Bir maqol bor. Maqsad bog'ni tomosha qilish emas, maqsad uzumni yeyish degan. Ya'ni maqsad bu yerda gapirish emas, balki muammoni hal qilish. Garden the aim is to eat the grape to solve the problem. Islom hamkorlik tashkilotining bu borada qat'iy mavqei bormi? Albatta. Islom hamkorlik tashkiloti ayni shu masalada Xitoyga o'zining hayatini yubordi. Yarim yil avval tashkilot vaziyatni o'rganish uchun maxsus guruh jo'natgan. Ular Xinjiangdagi qamoq lagerlarida ham bo'ldimi? Hamma yerda bo'lishgan. Xulosalari qanday bo'ldi? Ular hisobot chiqarishgan. Web sahifalarida bor. Sizning o'zingiz shaxsan Uyg'urlarga qilinayotgan muomalani qoralaysizmi? Men siyosatchi emasman va bir narsa deya olmayman.